Videoni davom ettirishdan oldim bizani Xiaomi 1X kompaniyasini tavsiya qilmoqchi edim. 1X kompaniyasi dunyoda birinchi raqamli bookmakerskiy kompaniya hisoblanadi va har qanday sport va kibersportga pul tikish imkoniyatlari bor. Yaqindan boshlab 1X kompaniyasi O'zbekistonda ofitsialni ishlashni boshladi. O'zbekistonda endi Uzcard orqali bemalol to'lov qilib, omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. 1X har doim o'zbekistonlik sportchilar Mahmud Murodov, Shahram G'iyosov, Bektemir Meliko'ziyev, Istiqlol Madrimov va hamma sportchilarimizga har doim e'tibor berib, katta koeffitsiyentlarni taklif qilib keladi. Biz hammamiz bilamiz, bizning sportchilar, bokschilar hali ancha mag'lubiyatsiz oldinga boshladi. Har bitta jangga ishonch bilan bemalol pul tikinglar va omadingizni sinab ko'ringlar. Omad silkasini kommentariyada qoldiraman, kiringlar va registratsiya qilinglar. Он мастер спорта по кикбоксингу, чемпион Азии по кикбоксингу 2018, серебро на Кубке мира, рекорд, 7 профессиональных боев, 6 побед и 1 поражение. Assalamu
Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyun To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Soft savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. Agar siz Sofsavdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sofsavdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Shoshilmang, nafas olib, shoshilmang. Ha, yaxshi. Qo'ling ko'tar. Yaxshi. Jep bilan oldi, shir. Jep oldi. Jabdalni. Xabar, xabar o'zing shir. Shir, shop oxiri. Chap qo'lda chap turib. Oy! Yaxshi, yaxshi, ashqa. Oy! Shoshilma, shoshilma, zo'r qara, oqcham bo'l, oqcham yig'ishtirin. Ha, yig'ishtirin, yaxshi, chap qo'l. Oy! Oy! Yaxshi. Ha, ishda qo'l bo'l, adamlar. Oh!
Abar, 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 abar. Abar ol, abar ol. Turup kaba geldi şer. Karasir. Şer. Kiyan da aylanı vurumu. Şer altını dalıydı. Şer,
Assalomu alaykum. Men Ramazon Temirqul jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi. Qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota, charchaganingizda vaselina qayta formani tiklash uchun alhadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulot xarid qilgan bo'lsalaring, u mahsulot sizlarga yordam bermasa, sof savdo 100% pullaringni qaytarib beradi. Сами первые слева тоящий угол. Ему 19 лет. Его рост составляет 1,67 м. Вес 60 кг. Спортивный клуб АЮ. Тренер Шарапов Исламидин. Он кандидат в мастера спорта по кикбоксингу. Чемпион Кыргызстана среди юниоров. Его соперник справа от меня, красный угол. Ему 26 лет. Его рост составляет 1,63 м. Вес 60 кг. Спортивный клуб «Октепа». Тренер Суфар Сулайманов. Он чемпион Азии по кикбоксингу. Чемпион мира «Вако кикбоксинг Алмата». Представляет национальную гвардию Узбекистана. Aylantırın. Doğru git. Orta koyuyor.
bilmem, işte. Bak, bak, bak. Çek, bak, bak. Yok, çıkardık, üstüne içi bile. Çıkardı, şile, şile. Söz kör buraya, tabii. Şer, şile tokladı. Tokladı, şile var mı? Şer tokladı, şile. Şer, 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 bak. Bak, he. Bak, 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 şer, şer, şer. Şer, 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 Hor oldu kızım. Beşli distans işte. Hor hor hor. Şile şile şile. Gel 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 kimur şey kimur. Gel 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 kimur kimur. Hoppa! Hadi! Hadi çok çok. Çıza. Aşağı yol. Hadi çıza. Ey şer kuant streşi. İşte. Şer boz. Tosta şer aşağı bir tosta işte. Çeviremez bu şey kolu. Yıkılma.
Thank you.
только минута пошел, Дослав, сломай! Твой молодцы! Печки, Дослав, захватывай, он захватывает, Дослав, сломай, долдрома! Давай! Kalem kuşu bak, para, koli kötür bak, koli. Kumak, kumak, kumak. Vallahi be. Kumak, kereyim açıyor, kumak olsa bu. Koru şile mi oldu? Koli kötür bak, kolini. Oyan deri koyma, oyan deri koyayım sen. Gidayım o zeyce unutur, çöte bileyim. Gol, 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 mamasını gözlemek için oyak oluyor. Gol, şuna doldu, bana işleyen bir dostum. Kara hey.
bo'ldi. Его рекорд в ММА
turarligi. Qizil burchagi turarligi. Yaxshi. Vrach. Чемпион Азии, чемпион мира по версии Web Global. Его рекорд по времени
Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga Minoxidil o'zining maxsus apparati bilan birgalikda sotib borishlarni tavsiya qilaman. Agar siz Sofsavdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sofsavdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Olha, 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 olha
Nursulto, u o'tadi. Chap chap tizzam o'tadi. U o'tadi. Chap chap tizzam bilan kirdi. Ha, chap chap. 10-chi darvoza. Ana qadam bilan tizsa, qadam bilan tizsa chap tizsa qani? O'yin, qadam bilan. O'tadi Nursulto, qachon o'tadi? Nursulto, chap ayoqni kerak. Qani, bor o'tayaptigan. Kiramiz, kiramiz. Endi qalbimizga Давай. Давай, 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 давай
Соперника из Узбекистана. Чемпион мира по вайтаю, победитель мировой универсиады.
ishi там и работает. Внутренне подчеркивает, чтобы уша нарзан кумасы. Уша тарафка юровыч керек, обер уша тараф. Не надо снизу, надо... Оба, позрелище, позрелище. Сейчас уже можно. Ой, красавчик. Кетма, кетма, юнобор. Волка, волка. Ой. Прыжки по полу. Покороче, по... Оставь его. Оставь его. Оставь сюда. Дерги. Оба, дерги. Лево, право, подыщи. Оба.
boshqa oldini qiz. Oldini qiz o'zi xato qiladi. Farzandni oyog'ini. Endi oyog'ini takidan. Oyog'ini takidan. Bo'lmasa mana chiqsa, mana chiqsa. Bo'la mi? Senchi qo'lni boshla. Naqlikda. Vaqt cho'zdi. Tanida qilma. Bobur 30 sekund, 30 sekund Bobur. 30 sekund qoldi. Avval 30 sekund. Bobur. Kar kar kar. Voy yaxshi. Yaxshi. Bobur. Davay davay Bobur. Davay davay. 20 sekund. Bobur 20 sekund davay davay. Qo'lda, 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 qo'lda. Kalena! Distansa da kalena!
yapıyorum. Sifler, ana bu komik et bağlatmam. Mama ki joy kereyemez mi? Thank you.
yok. Şerkan'ı o dedir Duşko. Konusta. Şer çapska çok olma başı. Çapska çok olma başı. Otadı. Çapska çok olma başı. Brothers on the rise now. Woo! Endless celebrations on the Thank you.
like water, so I'm going mainstream.